Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hammasi sog' salomatmisizlar, uychilar hammasi sog'liqmi, qarmang. Yana bugun xudo xohlasa bir-biridan ajoyib pullarni yengillatib beriladigan narsalarimiz bor. Yana demirimizni balanti 120 balanti. Shuna qarab премиальный olaverasiz bo'y baslarni taxminan. Qarang, bu yerda o'kichamiz bor, 4 oylik o'kicha, simental. Simentalimiz 4 oylik o'kichamiz, baho aytib aytamiz. 35 million so'm baho aytilsa. So'raysiz, 35 million so'm. O'kicha bu lekin. Bu onajon. Qani hammasi onajon. Buni bahosi 13 so'm baho aytiladi. So'raysiz. Bayramimiz bahosi esa 11,5 so'raysiz mana telefon. Bu 11 so'm so'raladi bu onajon. Bu gibrid narsamiz 13 so'm aytilsa. Bayramimiz ham 13 so'm aytilsa. 13 so'm. Bayram narsa 11 so'raysiz mana bir so'm. Bayramimiz ham onajon bor. 11 so'm bor. So'raladi. To'rtga so'rab olaverasiz. 1 so'm 10 so'm. Adresimizga keladigan bo'lsak, Xorazm viloyati Xonqa tumani, Роддом Alma uylarimiz yanida Роддом. Ko'ring, o'rtoqlar.